Hoji aka, bularga bitta duo qilib bermasangiz bo'lmaydi endi. Qaynoxon ustiga ishlaydi, Alloh o'zlariga. Dasturkorlarga bersin. Eson-omon yetib olinglar. Doim shunday ishlar yo'llarni ochiq qilsin. Rabbina dunyo hasanatan. Yaxshi Yaxshi yetib. Rahmat. Tan joyinglar sog' bo'lsin. Qadrdonlar, assalomu alaykum Omiljonda obunachilari. Tugatishdi ishlarini, yorib qo'yishdi. Yaxshi. Faqat videoni ko'rayotganlar obuna bo'lib qo'ydi. Bugun 1000 ta obunachi qo'shilmasa, mana shunaqa va'da bilan chaqirganmiz bularni. Kim bor bu yerda? Ha. Odam bor ekan. Mana. Mana. Bitirishdi. Chokki, o'ta go'zal hissa qilib. Endi ya ko'rsata olmay to'g'ri aytdi. Tepani ham bitirishdi. Like bosib, qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lib qo'yinglar. Hali Ursam bo'lib ketsa, shagirtini olib ketibdi. Ursam bo'lib, ana like ko'paytirib yuborsanglar, yana biror kun qiziqib hashara kelishaveradida. Anaqa. Mana ustaga pul yo'l paytida yaxshi bo'ldi bular yordami. Qaranglar, qancha ish bo'lib ketdi. Shapkasi bo'ldi, ikkita xonasi bo'ldi. Endi kichkina kichkina hammom tualet-ku. Baribir kvadratiga birovga pul bersak ancha pulimizni olardi. Bo'lmasa o'zimiz qilardik-ku. Bir kun vaqtimiz olardi ikki kishini. Ular endi mana shu mutaxassisi tasratib ketishdi. Biz mana shu yerdamiz, proyektda qolganmiz. Endi bu videoni qachon ko'rasizlar bilmadim. Proyektdamiz. Tog'am Sirojiddin akam, Azillo, men, Rustam, usta Rustam, Putinni jiyani. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zinglar ehtiyot qilinglar. Rustamjon TV kanaliga o'tsanglar, ekranda kartalar bo'ladi. Qo'llab-quvvatlab turinglar.